buni uh, tabiiy mantiqiy deb tushunishimiz mumkin chunki ukraina hududidan to'rtta hudud uh, ya'ni qrimni hisobga olmaganda yana to'rtta hudud bosib olingan ukraina bunga rozi bo'lmasligi aniq va bu hududlarni ushlab turish kerak ukraina uh, uchun bu uh, asosli qonuniy nishon hisoblanadi u yerdagi harbiylar harbiy obyektlar infratuzilma uh, qonuniy nishon hisoblanadi buni barcha tan oladi va rossiya buni yaxshi tushunib turibdi ya'ni ukraina bunga oson rozi bo'lmasligi u hududlarni ushlab turish uchun armiya albatta kerak chunki uh, bir kun o'sha shartnoma asosida xizmat qilayotganlar ham bu narsadan to'yadi ketgisi keladi boshqa ishga o'tadi va hokazo demak bu narsa tabiiy bo'lib qolishi mumkin endi keyingi savol savol emas mulohaza ekan <coughs> aqsh bor ekan bu dunyoda hech qachon urushlar tugashiga yo'l qo'ymaydi demak nato so'nggi vaqtlarda ishsiz qolgan edi ayniqsa afg'onistondan chiqqandan keyin dunyoda natoning ehtiyoji natoga ehtiyoj degan ehtiyoj uh, bundan keyin bo'ladimi degan savol paydo bo'lgandi va uh, pandemiyadan keyin iqtisodiyotda ham turg'unliklar bor edi ozgina mana shularni bari yurib ketish uchun endi uh, alloh asrasin o'zi bu yomon uh, narsa uh, urushlar bu narsani joyidan qo'zg'atar edi demak aqsh bor ekan dunyoda hech qachon urushlar tugashiga yo'l qo'ymaydi degan fikrga munosabatingiz albatta bu stereotipik fikr keng tarqalgan nafaqat o'zimizda dunyoda ham aqsh shu urushni qo'zg'atuvchi dunyoda urushlar o'choqlari ko'payishdan manfaatdor degan davlat deb ta'rif berishadi aqshga man bu fikrga to'laq qo'shilolmayman va bunga dalillarni ko'p keltirishim mumkin xususan o'zimni tajribamdan ham man bir necha yil oldin nato natoning Uh, rimda joylashgan rim shahrida joylashgan uh, mudofaa kollejida uh, malaka oshirib ishlaganman va natodagi eng yuqori tabaqali uh, ofitserlar bilan o'sha uh, vakillari bilan natoni rahbariyati shtab kvartiradan keyin brusseldan keyin vakillar uh, bilan muloqotda bo'lganman va o'sha yillarda uh, uh, ag'on natoning afg'onistondagi olib borayotgan operatsiyasija uh, avj olgan payti edi va o'sha paytda ritorika <laughs> boshlandi diskussiyalar boshlandi nato mamlakatlaridagi olib chiqib ketish kerak bu yerda qiladigan ishimiz qolmadiga o'xshagan fikrlar juda ko'p avj olib ketayotgan payt edi man o'shanda nato natochilar bilan suhbatimda qaytanga teskari fikrni bildirishga harakat qilganmanki olib chiqib ketish hozir erta afg'onistondagi vaziyat tinchlangani yo'q hali u yerdan tarqalayotgan har xil terroristik yoki boshqa tahdidlar juda ko'p <gallusle>, kere, bolusle, da, uh, škeč, hali sizlar kerak bo'lasizlar degan ma'noda chiqib ketish hali erta desam bilasizmi qanaqa savol qanaqa e, javob qaytarishdi yuqori darajali ofitserlar desak ham bo'ladi haligi uchta yulduzli to'rtta yulduzli degan ofitserlarki <coughs> bitta soddagina so'z buni hali hattoki noilmiy so'z bir oddiy uh, inson oddiy ko'chadagi odamni tilida manga javob qaytarishdiki u ham bo'lsa bitta fatik deyiladi ingliz tilida fatik degani charchoq degani ya'ni biza charchadik bu yerda hmm. deydi ya'ni ular ham oddiy inson ular qanchalik harbiy bo'lib o'zini qo'shinlarini qayerga olib bormasin ularni yuborayotgan xalq bor ularni yuborib u yerdagi o'sha ta'minotini ta'minlayotgan uh, soliqchilar bor soliq to'lovchilar bor o'zini uh, xalqi bor va demak o'zi uh, bir tomondan shu soliq nuqtai nazaridan ikkinchi tomondan ya'ni moliyaviy demoqchiman ikkinchi tomondan esa o'zini oila uh, a'zolarini bo'sin o'g'lini bo'ladimi akasini ukasini bo'ladimi urushga yuborishdan albatta uh, xavfsiraydi har bir oila va xohlamaydi uh, shuning uchun bu ma'noda ham ya'ni ijtimoiy fikr nuqtai nazaridan ham urushqoq deb ularni aytash aytish manimcha noto'g'riroq bo'ladi ularda missiya bor to'g'ri ularda shunday dunyoqarash borki tinchlikparvarlik operatsiyalarni olib borish mojarolarni agarda qayertadir qo'zg'alib ketsa mojarolarga o'sha bartaraf etishga yordam berishga o'xshagan dunyoqarash bor tafakkur bor buni tan olish mumkin ha lekin o'zligi urushqoq hamma yoqda urushni qo'zg'atuvchi bir niyatda yuradigan mamlakatlar deyish manimcha bu tor yondashuv bor bilasizmi fanimizda mana bunaqa r art p degan nima bor bir formula bor ya'ni uni tarjimasi tinchlik uchun endi mana bunaqa ramziy qilib tarjima qilsam tinchlik uchun intervensiya deyiladi ya'ni qachonki qayerdagi mojaroni o'zini kuchlari bilan boshqara olmasa xalq masalan afg'onistonda e, unga e, uni roziligini so'ramasdan turib xalqaro hamjamiyat kuchlari intervensiya qilib kirib kelishi e, mumkin e, deb ya'ni o'sha jabr ko'rayotgan xalqni o'zini muhofaza qilish uchun ham qutqarish uchun ham intervensiya qilish mumkin degan e, teoriya bor nazariya bor va mana shu nazariyaga ko'ra ular xuddi bir tinchlik tinchlikparvarlik nuqtai nazaridan yondashadi bu masalaga albatta buni tanqidchilari ko'p ha ko'p holatlarda hattoki xatoga yo'l qo'yildi ham iroqda bo'ladimi liviyada bo'ladimi ha katta asos ham bu yerda ayniqsa mana shu uzr <usur> demak bunga aqsh o'zi juda ko'p asos ham g'arb asos ham yaratib bergan ayniqsa mana shu iroqqa kirib kelishini asoslash liviya mm. umuman arab bahoridagi ularning faoliyati natijasida biz hozir ko'rishimiz mumkin bu hududlar o'n yillab orqaga ketdi masalan mana bugungi kunda suriya liviya kabi mamlakatlar hali berib oyoqqa turishi juda qiyin bo'lsa kerak ayniqsa liviyada hozir umuman haligi bir markaziy hokimiyatga bo'ysunish degan masala qolmayapti hamma o'z tarafiga tortib ketyapti bush iroq masalasida barak obama yeah. liviya masalasida aqshni aybini tan oldi masalan mana shuni ham unutmaylik ya'ni xatoga hmm. yo'l ha, qo'yilganligini hmm. tan oldi ya'ni iroqda masalan ommaviy qirg'in qurol uh, kashf etish dasturi aniqlanmadi topilmadi deb tan olindi ya'ni uh, aqsh mana shu orqali ham ya'ni ko'rsatdiki aslida biz boshqa maqsadda kiruvdik ya'ni shu ommaviy qirg'in qurollarini yo'q qilish bu ishdan to'xtatish aqshni e, iroqni deb afsuski bunday uh, ma'lumotlar noto'g'ri chiqdiga o'xshagan nimalarni ma'lumotlarni hmm. uh, ko'rsatib xato ekanligini ham tan oldi bu yerda bir qiziq bir holatni ko'rasiz ya'ni bu umumiy ma'noda konspirologiya ya'ni jarayonlarni murakkab emas oddiy tushunishga harakat qilish ya'ni ma'lum bir qolipni olib olishda demak ha mana shu bu osonda bu hamma narsaga amerika aybdor bo'ldi tamom hamma narsaga o'sha massollar aybdor bu juda judayam o'sha konspirologiyani bekorga <laughs> minus fikrlash demaydi ya'ni bilgan fikringizni olasizda qolganini minus qilib tashlayverasiz bu vaziyatga juda judayam oson yondashuv bevosita bu rossiya propagandasi va o'zbekistondagi ham ya'ni jamiyatga ko'p ta'sir ko'rsata <laughs> oladigan <laughs> insonlardan kelgan o'zi aslida uning fikri emas bu bu umumiy shakllangan mana shunday fikr hisoblanadi va aslida aynan hamma urushni shu qatorda rossiya ukraina urushini amerika boshladi deyishning o'zi bu ular ishonadigan ya'ni putinni juda ulug'laydiku bunaqa fikrlaydigan insonlar mana shu putinga nisbatan haqorat hisoblanadi ya'ni bu yerda putin oppoq ediyu judayam bir yaxshi inson edi u nortosni ham qilmagan u beslanga ham aloqasi yo'q Uh, uning o'sha uh, siyosiy davlatidagi siyosiy repressiyalarga ham aloqasi yo'q shunaqangi bir yaxshi boshqaruvchi ediki lekin buni amerika kelib urushtirib qo'ydi ya'ni bu umuman mana shu fikr mantigiga ham noto'g'rida ya'ni agar u shunday bir kuchli strateg bo'ladigan bo'lsa uh, boyagi uh, alfanar deydiku ya'ni bunday bo'ladigan bo'lsa bu urushga yo'l kri qo'ymasligi kerak edi ya'ni aqlli bir rahbar bo'ladigan bo'lsa ukraina bilan rossiyaning urushi shu darajada ahmoqona urushki rossiya hech qachon ya'ni bunday urushga kirishmasligi kerak edi aynan bugungi kunda chunki bugun hech qachon davlat bilan urushib turib uni in integratsiya qilishni imkoniyati yo'q bugungi global dunyoda demak bu shunday bir ahmoqona bir qaror ediki buning sababi bor chunki o'sha istin nazariyasi bo'yicha uh, siyosiy o'sha uh, qora quti ya'ni uh, judayam germetiklanib qolgan ya'ni u o'zi bir boshqa dunyo yaratib bo olgan nimadan uh, reallikdan ajralib qolgan shuning uchun bu yerda mayli har kim uh, o'zining uh, fikrini bildirishi uh, haqli va bu bilan birga e, amerika qo'shma shtatlarini ham tinchlikparvar davlat deyolmaymiz shu bilan birga bu ham agressiv bir davlat chunki davlat juda yam kuchayib juda yam kengayib ketar ekan shu darajada ko'p qurol ishlatar ekan baribir o'sha e, huquqiy ma'noda ham agressiya qilishga harakat qiladi birlashgan millatlar tashkilotiga tegishli hujjatlarni berib ma'lum bir huquqiy protseduralardan o'tib butun dunyoni boyagi o'zining o'sha e, egizaklarni portlatib egizaklarni binolarni portlatishda ham juda ko'p savollar <laughs> borda <laughs> masalan amerika uchun masalan kamoliddin rabbimov aynan bu jarayonga <laughs> umuman ishonmaydi ya'ni bu to'liq nima qilingan jarayon deydi ssenariylashtirilgan jarayon deydi ya'ni bu yerda shuning uchun meni taklifim shundan iborat ediki siz amerikaning ham rossiyaning ham yonini olmangda vaziyatga obyektiv munosabat bildirishga o'rganishimiz kerak bu bizning xalqimizdagi eng katta kamchiliklardn ya'ni hozir aynan hozir demak ukraina uh, ukrainaga rossiya tomonidan agressiya oh. bu bu muhokama qilinmaydigan hakim, masala hamma narsani amerika <coughs> uh, hamma yomon narsalarda urushlarda amerikani ayblash aslida bilasizmi bizga sovet davridan qaytib keldi bir illat <laughs> sifatida chunki o'sha paytda bizni aynan mana shunday ruhda shunday mafkurada tarbiyalashardi <laughs> hamma narsaga amerika aybdor hamma narsa sovet ittifoqi eng pok eng nima progressiv mafkura tuzum deb hamma balo amerikada deb mana shu illat sifatida hozirgi yangi zamonga ham o'tib keldi shu sovetdan qolgan shu tarbiyaviy degandekaytamizku mafkuraviy halii sinfiyligimiz tutib ketadi deb e filmda dia bizlarni eng katta dushmanimizda